Shamsi akamni mana столовой ni ochiratirg'anglar. Bu mana odam. Mana Shamsi akam baliqlari mana qaynab ochiratsiz. Ochiratgan odamlarni qarang kelganini. Kengizlar. Arzon baliq, sir tomosha, to'yimli kengizlar mana 50 ming sazan, 30 ming boyagi mo'ylov bor baliqdan beryapti. Kengizlar. Mana qarang, boboylar ham kelyapti, momoylar ham hamma shu yerda. Kengizlar, og'aynilar, oshnalar. Shamsi akam charchamasin. Mana shasham. Mana ikkita qozon. Tinimsiz tayla taylam. O'zim ham ochirat kutib turibman. Kengizlar, og'aynilar. Mana Shamsi akam qo'li dard ko'rmasin, mana shiringina qilib pishirib beryapti hammaga. Usput qilyapti. Charchamasin. Ikkita.